Tizza og'riqlarida agar shu zonalarda og'riq bo'lsa, bu menisk razrivi bo'ladi, ya'ni menisk zararlangani bo'ladi. Bu yiqilganlarda, travmalarda, artrit, artrozlarda, ayniqsa artrozda mana shu sohalarda og'riqlar bo'ladi. Bukkanda buka olmaydi yoki bo'lmasam oyoq o'tirganda, yozilganda yana qayta harakat bo'lmaydi. Endi sinovial suyuqliklarni ko'payishida, yallig'lanishda, ishishida mana shu sohalarda shishlar ko'payadi. Mana bu atroflarida, tizzalarni mana bu sohalarda shishlar ko'payadi. Bu ko'proq yallig'lanishda, shamollashlarda bo'ladi. Artrozda bo'lsa mana shu soha ko'p bezovta qiladi. Hozir bunda men sizlarga effektivniy massajni ko'rsatib beraman. Eng birinchi mana shu tizzani eng важный nuqta. Mana shu tizzani ko'zi bor. Shu ko'zini tegi определить qilinadi. Shu ikkita важный nuqtani yengil, chidamli og'riq bo'lguncha massировать qilinadi. Pastga sekin tushiladi. Mana atroflari bilan ham qilib chiqsa bo'ladi. Og'riq ancha kamayadi. Ushlab turib qo'yib yuborsa ham mushaklarga qon kelishi yaxshilanadi. Ushlab turiladi va qo'yib yuboriladi. Mana shu ikkita zona ham ushlab qo'yib yuboriladi. Ushlab qo'yib yuboriladi yoki aylana harakat qilinadi. Baravar qilsa ham bo'ladi. Bittadan qilsa ham bo'ladi.